ko'rguvchilar. Dünya Uyg'ur Qurultiyi Tor televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men İftixar Abdurashid. Hurmatli ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızning tafsilotida bo'lsin. Dünya Uyg'ur Qurultiyi va Tibet, Hong Kong tashkilotlarining vakillari 2 may kuni axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazib, Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissarı Michelle Bachelet'ni Xitoyni ziyorat qilishni kechiktirishga chaqirdi. Shundaqla bu Ali Komissar ishxonasining Sharq Turkistonda yuz berayotgan og'ir kishilik huquq kirisiga jiddiy qarab, uningga baho berishdagi nopozli va ishonchli bo'lish darajasini o'stirishga da'vat qildi. Yig'in qatnashgan vakillar Xitoy hukumatining bugun Sharq Turkistondagi kishilik huquq ahvolini tekshirishga qattiq cheklama qo'yayotgan bir paytda Michelle Bachelet'ning Xitoy bilan kelishib, u rayonga ziyoratga bormoqchi bo'lganligini aybladi hamda ziyoratga borgan taqdirda Uyg'urlarning kishilik huquq vaziyati haqida haqiqiy va atrofli ma'lumotga erisha olmaydiganligini o'ttirib qo'ydi. Axborot e'lon qilish yig'inida Dünya Uyg'ur Qurultiyining bayonotchisi va Qurultay ayollar komissiyasining mudiri Zumrata Erkin xonim mundaq dedi. Michelle Bachelet irqiy qirg'inchilik jinoyatining ziyonkashlikka uchirg'uvchilarning so'zini anglab beqishi, ularning ahvolini surishtirib beqishi, ondan Xitoyda nimalarni so'raydiganligini bilib olish kerak edi. BDTning o'ynaydigan roli shu edi. Afsuski, bu Ali komissar ko'p qatim bizning ishonchimizni yerda qo'ydi. Bu qatimliq ziyoratni shuning ichida dedi. Zumrata Erkin xonim bu vaqtda to'xtalib mundaq dedi. Bu dokladni e'lon qilishni bundaq kechiktirmaslik kerak edi. Agar uni bu qatimliq ziyoratdan keyin e'lon qilsa hech qanday ishga yaramaydi. Xitoy hukumati bu ziyoratni burunqideklam diplomatiya va axborot vositalari uchun bir tashviqot ziyorati qilsa qildiki, uning to'sqinsiz ilib berilishiga yo'l qo'ymaydi. Masalan, Michelle Bachelet xonim yig'ilish lageriga bora olamdi. Lager qurbonlari bilan erkin parangisha olamdi. Ularning omonligiga kapolatlik qila olamdi. Biz bu haqda hech nima bilmaymiz. Chunki bu ziyoratning hech nimasi ochiq emas. Biz butunlay qorong'ilik ichida. Biz o dokladda nimalarning borligini bilmaymiz. Agar u bu dokladni Xitoydan qaytib kelgandan keyin e'lon qilsa, gaplari burunqida yumshoq bo'lishi mumkin. Chunki biz bilamizki, uning ziyorati cho'ng to'sqinlikqa va cheklamaga uchraydi. Shunga u ziyoratga berishdan burun Uyg'ur tashkilotlari, lager shohidlari bilan ko'rishishi, ondan bu ziyoratining mustaqil, erkin elib berilishiga kapolatlik qilishi, lager va zavodlardagi mahkumlar bilan hech kim nazorat qilmagan ahvolda uchrasha olishi kerak. Vakillar yana bu qatimliq ziyoratning ommaga oshkora bo'lish darajasining tuvan ekanligini, ziyoratga boradigan joy va Xitoy doiralarining uningga bekitib bergan qizil siziqning aniq emasligini o'tirib qo'ydi. Ularning qarashicha, Xitoy talab qilgan do'ston ziyorat yuqori darajalik astoydillik va jiddiylik talab qilgan bu vazifani, ya'ni kishilik huquq ahvolini tekshirishni sug'urchilashtirib qo'ydi ekan. Uyg'ur, Tibet va Hong Kong vakillarining bildirishicha, BDT kishilik huquq oliy komissari 16 yildan beri Xitoyga berib boqmagan, 22 yildan beri Tibetga berib boqmagan, Sharq Turkiston va Hong Kongga aslo berib boqmagan. Shuning uchun Michelle Bachelet bu rayonlardan chiqqan kishilik huquq qo'g'duvchilari bilan ko'rishgandan boshqa siyosiy mahbuslar, lager shohidlari, yotoqliq maktabdagi o'quvchilar bilan uchrashishi shart ekan. Yig'inda so'z qilgan vakillar o'zlarining eng ko'ngli bildigan masalasini o'ttirib qo'yib, hech qanday kapolat bo'lmagan ahvolda bu qatimliq ziyoratning Xitoyning bir maydon aldamchiligi bilan oyoqlashdiganligini, shuning uchun Sharq Turkiston, Tibet rayoni, Hong Kong va boshqa joylardagi kishilik huquq ahvolini haqiqiy tekshirish ishining necha 10 yillargacha amalga oshmasligi mumkinligini bildirdi. Yig'in qatnashgan vakillarning birida qarashicha, Xitoy hukumati Michelle Bacheletning bu qatimqi ziyoratini o'zining tashviqoti uchun ishlatdi. Shu orqali Sharq Turkiston yuz berayotgan irqiy qirg'inchilik, Tibet rayoni, Hong Kong va Xitoyning boshqa joylardagi kishilik huquq zo'ravonliklari haqida chiqqan nurg'un xabarlarni yolg'on chiqarishga urindi. Xitoy hukumati balkim yangidan yamrayotgan koronavirusni tizginlash bahonasida Michelle Bacheletning ziyoratini texmi tar doirada cheklab qo'yishi mumkin. Bugun, ya'ni 5 may bo'lsa, Uyg'ur xalqining milliy kimligining eng asosiy simvoli hisoblangan Do'ppi bayrami. 2009 yilning 5 may kuni vatan ichidagi jiroqni ko'rar vatanparvar ziyolilarimiz Xitoyning shuncha qattiq besimiga pisand qilmay, Urumchida 5 may kuni Uyg'urlarning Do'ppi bayrami deb jakarlagan. Ularning milliy madaniyatimizni qo'g'dash, tonish, varislik qilish, rivojlantirishni asos maqsad qilgan bu harakati vatan ichi va sirtidagi xalqimizning zo'r olqishiga sazovor bo'lgan. Shundan buyon muhojiratlik Uyg'urlar har yili 5 may kuni cheksiz iftixorlanish ilkida Do'ppi bayramini qutlab kelmoqda. Dünya Uyg'ur Qurultiyining raisi Dolqun Aysa apandim 5 may Do'ppi bayrami munosabati bilan istansimiz qilgan so'zda mundaq deb ko'rsatdi. Uyg'ur xalqi irqiy qirg'inchilikka duchor bo'lib, yo'qolib ketish xavfiga duch kelayotgan bugungi xalqiliq paytda muhojiratlik qarindoshlarimiz Uyg'ur Do'ppi madaniyat bayramining ahamiyatini va rolini texim yaxshi tushunib yetish bilan birga bu bayramni davomli turda faol qanot yoydirib, xalqimizning milliy g'urur va iftixorlanish tuyg'usini o'stirishi va shundaqla milliy kimligini qo'g'dash irodasini namoyon qilish kerak. 5 may Do'ppi bayrami munosabati bilan bugun Dünya Uyg'ur Qurultiyi markaziy organi maxsus videolik tabrik filmi tarqatib, Uyg'ur xalqining Do'ppi bayramini qutladi. Do'ppi bayramingizga muborak bo'lsin.
Au nom de l'équipe du Congrès mondial Uyghur, nous vous souhaitons une joyeuse fête du Doppa. Doppa bayramlarga muborak bo'lsin. Дорогие друзья, поздравляем вас с праздником Доппы. Доппа байрамımız mübarek olsun. تحياتي أعزائي، أهنئكم بحلول عيد دوبا للأيغور. Assalamu alaikum, aziz qarindoshlar. Hammanglarning Doppa bayraminglarga muborak bo'lsin. Het World Uyghur Congress wünscht euch feine Doppa-Tag. Der Weltkongress der Uiguren wünscht euch einen schönen Doppa-Tag. Doppa bayramlarga muborak bo'lsin. Desde el equipo del Congreso Mundial Uigur os deseamos un feliz día del Doppa. Doppa Bayramınız Mubarak Bolsun. The World Uyghur Congress team wishes you a happy Doppa day. Dünyanın her qaysi joylaridagi aziz sharaf do'stlar qarindoshlarım, hammalarning Doppa bayraminglarga muborak bo'lsin. Tým Světového ujgurského kongresu vám přeje šťastný den Dopy. Команда Всемирного уйгурского конгресса поздравляет вас с Международным днем Доппа. Dünya Uyghur Qurultayı bilan Yevropadagi Uyghur tashkilotlari 15 may Jenevadagi BDT binosi oldida o'tkaziladigan zo'r ko'lamlik birlashma namoyishga jiddiy hozirlik qilmoqda. 25 aprel kuni Dünya Uyghur Qurultayı va Yevropada aktiv faoliyat olib berayotgan 20 ga yaqin Uyghur tashkiloti birlikda maxsus chaqiriqnoma e'lon qilib, Yevropaning har qaysi joylarida yashayotgan Sharq Turkistonlik qarindoshlarimizni 13 may kuni Jenevadagi BDT binosi oldida o'tkaziladigan zo'r ko'lamlik birlashma namoyish va yurishga aktiv bilan qatnashishga chaqirgan. 26 aprel kuni Dünya Uyghur Qurultayıning raisi Dolqun Isa apandim yana inglizcha va uyg'urcha tillarda videolik safarbarlik nutqi e'lon qilib, har qaysi joylarda yashayotgan Sharq Turkistonlik qarindoshlarimizni, shundaqla Uyg'urlar hislashib qilayotgan, ko'ngil bilayotgan, Uyg'ur davosini qo'llab kelayotgan chet ellik do'stlarimizni 13 may Jenevada o'tkaziladigan zo'r ko'lamlik birlashma namoyishni moddiy va ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlashga chaqirgan edi. Növbətdə Yevropadagi har qaysi Uyg'ur tashkilotlari 13 may BDT oldida o'tkaziladigan zo'r ko'lamlik birlashma namoyish uchun o'zlari turishli davlatlarda jiddiy safarbarlik olib bormoqda. Dünya Uyghur Qurultayı markaziy organining stansimizga bildirishicha, Amerika, Turkiya qatorliq Yevropaning sirtidagi davlatlarda yashayotgan bir qism qarindoshlarimiz 13 may BDT oldida o'tkazilgan zo'r ko'lamlik birlashma namoyish qatnashadiganligini bildirgan. Yevropaning har qaysi joylaridagi namoyishchilarimizni Jenevaga to'sh uchun Dünya Uyghur Qurultayı tarafidan maxsus avtobuslar kiralandi. Bu qadimki tarix ahamiyatga ega zo'r ko'lamlik birlashma namoyish qatnashishni orzu qilgan qarindoshlarimizni o'zlari turishli davlatlardagi Uyg'ur tashkilotlari bilan yoki Dünya Uyghur Qurultayı markaziy ishxonasi bilan bevosita aloqalashsa bo'ladi. Namoyishchilarimiz 5 ayning 13 kuni juma Jeneva vaqti atdigan soat 9 da Jenevadagi BDT binosining oldida maydonda to'planadi. Soat 10 larda maydondan BDT kishilik huquq oliy kengash binosiga qarab yurish qiladi va namoyish bu yerda Jeneva vaqti soat 13 ga qadar davom qiladi. Bu qitimqi birlashma namoyishning asosiy maqsadi BDT kishilik huquq oliy komissari Michelle Bachelet xonimdan BDT kishilik huquq kengashining o'tgan yili hozirlab bo'lgan Uyg'ur kishilik huquq vaziyati haqidagi umumiy dokladini Xitoy va Sharq Turkistonni ziyorat qilishdan burun e'lon qilishni talab qilishdan iborat. Amerikada aktiv faoliyat olib berayotgan Uyg'ur hareket tashkilotining qurg'uvchisi va raisi Roshan Abbas xonimning yaqinda Tennes shtatida o'tkazilgan 2022 yillik madaniyatlar uchrash muhokama yig'inida qilgan yoshirin irqiy qirg'inchilik degan temadagi nutqi zo'r ta'sir qo'zg'adi. Mazkur yig'inda Roshan Abbas xonim nutqini boshlashdan burun Uyg'ur irqiy qirg'inchiligiga oid muhim ma'lumotlar va qiziq nuqtalarni ekranda ko'rsatib o'tdi. Orqadan Roshan Abbas xonim nutqida mundaq deb ko'rsatdi. Kommunist Xitoy hokimiyati bizning ana vatanimizni ishg'ol qilib olgan 1949-yildan beri davomlashayotgan bu bostirish siyosati bugun sizlar ko'rayotgan irqiy qirg'inchilikni keltirib chiqardi. Men bu yerda yig'ilish lageri, zamonaviy qulluq, majburiy bola tushirish, ayollarning badaniga ularning tug'ishini cheklash asbobi o'rnatish qatorliqlarni deymi yoki Xitoy hukumatı dallollik qilayotgan keng ko'lamlik bosqinchilik, bolalarni ota-onasidan tortib olish, jasadlarni ko'ydirish, ichki organlarni o'g'irlab setish qatorliqlarni deymi? Mana bular naq irqiy qirg'inchilik. Roshan Abbas xonim nutqida yana Uyg'ur ayollarining asosiy hujum nishoniga aylanganligini ko'rsatib mundaq dedi. Xitoy matbuotlarining xabar qilishicha, Xitoy hukumatı 1 million 100 ming Xitoy erini Uyg'ur oilalarida yetib qo'pib, ularning kunlik turmushini nazorat qilishga o'rinlashtirgan. O'ylab beqinglar. Uyingizdagi erni Xitoy yig'ilish lagerlariga aktiv solab qo'ydi. Siz Xitoy er bilan bir uyda yashashga, bir karvat yetishga majbur bo'lasiz. Jinsiy xo'rliklarga uchraysiz. Uyg'ur ayollarini bola tushirishga va bola tug'maslikka majbur qilgan Xitoy hukumatı tanqidlarga uchraganda Xitoyning Amerikadagi elchixonasi Twitterga uchur yo'llab, Uyg'ur ayollarining endi bola tug'ish mashinasi bo'lmaydiganligini e'lon qilib, ayollarimizni oshkora haqoratladi. Roshan Abbas xonim so'zda yana Sharq Turkistondagi zamonaviy qulluq va uningdan manfaatlangan Nike, Adidas, Puma qatorliq shirkatlarning irqiy qirg'inchilik jinoyatiga sherik bo'layotganligini aytdi.
U yana Xitoy hukumatining din, axloq, demokratiya va kishilik qimmat qarshi buzg'unchilik qilayotgan rezil hokimiyat ekanligini, Uyg'urlarga yurgizayotgan bu irqiy qirg'inchilik jinoyatining amaliyoti butun dunyodagi xalqning haq-huquqlari va kishilik izdiga qilingan tajovuz ekanligini ta'kidlab mundaq dedi. Kishilik huquq va insonlik g'ururini qadrlaydigan, insonlarning e'tiqodini hurmatlaydigan kishilar bugun cho'qim bu qo'rqinchli irqiy qirg'inchilik jinoyatiga qarshi chiqishi kerak. Kishilik huquqimizning asosiy prinsipi shuki, u kishilarga nimaga e'tiqod qilish va qanday e'tiqod qilishni tanlash huquqi beradi. Shunga biz uning bu zamonaviy dunyodagi eng muhim kishilik huquq muvaffaqiyati, shundaqla erkinlik va vijdon hurligi ekanligiga ishonishimiz. Hozir xatarga uchrayotgani kelgusimizla emas, balki demokratiya va erkinlik. Agar biz bugun demokratiya va erkinlikka, ayollar va bolalarning huquqi tajovuz qilayotgan zolim Xitoy hukumatining jinoyatini to'xtatmasak, kelgusida sizlarning farzandinglarmi bugun Uyg'urlar uchrayotgan fojiaga duch keladi. Shunga biz buningdan keyin yuz bergan ishlarga mas'ul bo'lishimiz kerak. Madaniyatlar uchrashishi muhokama yig'ini 2007-yildan boshlab har yil o'tkazilib kelayotgan muhim faoliyat bo'lib, bu yil Tennis shtatida o'tkazilgan bu muhokama yig'inini 500 kishi naq maydonda anglagan. 25 ming kishi torda ko'rgan. Aziz ko'rurmanlar, yuqorida Dunyo Uyg'ur qurultiyi tor televiziyasining kundalik xabarlar programmasini diqqatingizga sundim. Keyingi qitimli programmamizda ko'rishaylik. Aman bo'lmaysizlar. Stansiyamizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh. Thank you.